Assalomu alaykum, men ismim Alisher. Rekstar Media menga o'zim sinab ko'rishim kastet rolini berdi. Va bu rolda o'zimni sinab ko'rdim. Rolim ya'ni patron, shef qo'riqlash vazifasini bajarib berish edi. Yo'ldagi kulgili vaziyatlar bizda masalan rol o'ynayotgan paytimiz qistalaklar bilan bir-birimiz amakuylar yurgan joylarimiz bo'ldi. Va odamlar ko'chadagi odamlar buni ko'rib haqiqatdan bo'libdimi, og'izlarini o'ldirib qo'yadi deb ajratish anaqalari ham yuz berdi. Yoqqan taraflari umuman ko'p urush joylarimiz bor ekan, ko'p urushib qoldik. Mana bu rol o'ynayotgan esimizdan chiqib qolib, ro'yga kirishib ketib, bir-birimizni qatl qo'ygan joylarimiz bo'ldi.